Menga qarang. Nega onamga ovozingizni ko'taryapsiz? Tiling chiqib qoptimi? Ha, sizdagi pastkash insonlar hamma narsani pul bilan o'lchaydi. Men pastkashmanmi? Sen ham pul uchun menga tegmadingmi? Men majburlikdan tegdim. Ha? Onajoningni oxirgi marta ko'rib ol. Boshqa buni ko'rmaysan. Yo'q, iltimos faqat onamdan ayirmang meni. Yarim soat muhlat beraman. Yaxshilab vidolashib olinglar. Keyin ostona xatlab meni uyimdan tashqariga chiqmaysan. Vaqt ketdi. Yarim soatdan keyin kelib, o'zim olib ketaman. Yo'limdan qoch. Oyijon, yaxshimisiz? Yuring, o'tiring. O'tirib oling, oyijon. O'tiring, oyijon. Hozir sizga suv olib kelaman. Oyi, mana ichib oling. Mana. Oyijon bo'ldi, siqilmang. O'ylamang. O'zingizni qo'lga oling, xo'p? Oyi, sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Ma'mur tirikmi? Kechir meni. O'lmagan ekan, qizim. Sen qayerdan bilding? Ko'rdim. Qizim, ehtiyot bo'l. Ana veringdan yaxshilik chiqmaydi. Oyi, bo'ldi, siqilmang. Qanaqasiga? Men seni ko'rmas ekanman-ku. Oyi, biz undan qo'rqmasligimizni ko'rsatib qo'yamiz. Har zamonda bir mahallanga o'tib, seni uzoqdan bo'lsa ham ko'rib kelaman. Faqat uzoqdan ko'rasizmi? Endi gaplashmaymizmi? Hozircha shu. Boshqa yo'limiz yo'q. Oyijon, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Men ham yaxshi ko'raman, qizim. Yaxshi ko'raman. Oyi. Ha. Tashqariga chiqib keling. Nima qilasan tashqarida? Ishim bor. Iltimos, oyijon, yo'q demang. Axir ering. U yarim soatda kelaman deb aytdi-ku, oyi. Ungacha yetib kelaman, ishoning. Faqat tezroq kel, xo'p? Bora. Yaxshi. Shoshdim. Seni olovga tashladim. Kechir.
Zulayho. Nimaga meni kutmading? Muhabbating soxtamidi? Kelmadingiz. 3 oydan keyin kelaman. To'yimiz bo'ladi deb va'da bergandim-ku. Lekin siz haqingizda shu xabar eshitdim. U yolg'on edi. Sen meni tashlab baxtga erishdingmi? Ha. Men erim bilan juda ham baxtliman. Baxtlimisan? Ha. Nima? Sen o'sha odamni sevib qoldingmi? Ko'zimga qarab gapir. Yo'q. Nima? Ko'zlaring sotib qo'yishidan qo'rqyapsanmi? Iltimos, meni tinch qo'ying. Harakat qildim, ammo qo'limdan kelmayapti. Sen tomon yuragim talpinaveradi. Iltimos, boshqa yo'limdan chiqmang. Nimaga tiling boshqa, diling boshqa gap aytyapti? Uzr. Men ketishim kerak. Qo'rqyapsanmi? Ha? Zulayho, yur, qochib ketaylik. Yo'q. Men keta olmayman. Qanday yashayotganingni, qulday kun ko'rayotganingni bildim. Yur, ketamiz. Yo'q. Zulayho, tushunmayapsan. Yaxshi qo'ling. Sevgimiz uchun sen kurashmasang, men kurashaman. Meni kechir. Ey xudoyim, meni qanaqa ishlarga yetaklayapsan-a? Opa, majbur bo'ldim. Zulayho azoblanib yashashga mahkum emas-ku. To'g'ri, bilaman. Uni ustiga anu odam ko'p xotin olib qo'ygan ekan. Iltimos opa, Zulayho bu yerdaligini hech kim bilmasin. O'zi qochib ketsa-chi? Qochmaydi. Ey xudoyim, ko'nglim g'ash. Agar eri topib olsa o'ldiradi. Men biror yo'lni o'ylab topaman, opa. Qachongacha yashiraman? Menga qara, ma'mur. Yaxshisi, Zulayxoni olganda boshqa joyga ketinglar. Boshqa joyda ham bizni anavi eri topib oladi. Sizning uyingiz esa ishonchli joy. Qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Sen uchun, Zulayxo uchun. Opajon, yordam bera qoling. Qizni onasiga aytasanmi? Yo'q. Hech kimga oshkor qilmaymiz. Tushunarli. Opa, men bir ishim bilan ko'chaga chiqib kelaman. Zulayho o'ziga kelgandan keyin o'zingiz yaxshilab qarang. Xo'p, ehtiyot bo'l. Mabodo yetib kelmaydigan bo'lsam, ketishiga yo'l qo'ymang. Xo'p. Ey xudoyim. Hamma niyatiga yetsin. Sevishganlar ham baxtli bo'lishsin. Agar to'g'ri yurishganda allaqachon bir oila bo'lardi. Zulayho! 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 Qani xotinim? Ko'chaga chiqib ketganda Nega ko'chaga chiqadi? aylanib kelishni xohladi. Ey, meni xotinim ko'cha sang'ib yurmaydi. Nega meni ruxsatimsiz ko'chaga chiqdi? Uni bir umr uyda yashirib o'tira olmaysiz-ku. Ey, menga qara. Nega meni hayotimga burningni suqyapsan? Ha? Meni qizimga nafas olishga yo'l qo'ying. Hamma narsadan cheklamang.
Sizni ishingiz bo'lmasin. Qayerga ketdi? Qayerga ketishi mumkin? Hali zamon kelib qoladi. Men kutmayman. Men kutolmayman. Men unga ruxsat berganim yo'q. Men sizdan so'rayapman, Zulayho qani? Ko'chada aylanib kelaman deganda. Nima, uni miya piyasi aynib qolmaganmi? Ha? Nega chiqadi? Balki dugonasinikiga ketgandir. Menga qara. Bor qizingni topib kel. Bor. Alo. Allo, Nozik qayerdasan? uyda? Tez yetib kel, meni uyimga kel. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Notinchlik bo'lgani uchun chaqiryapman. Xo'p, hozir. Nozik. Nozik, O'labi aka? kenayin kelmadimi? Yo'q, bir o'zim o'tiribman. Yer yutsina. Nima bo'ldi? Xotinim hech qayerda yo'q. Voy, qayerga ketadi? Bilmadim, onasini uyida edi. Onasiga hozir aylanib kelaman deb chiqib ketib, qaytib kelmabdi. Vahima qilmang, hali yosh bo'lsa, u bu joyga borib muzqaymoq yeb o'tirgandir. Menga qara. Ana u yigit rostdan o'lganmidi? Ha, qabrga borib aniqlab kelingmi? Men senga qizni mahallasidan borib surishtirgin degandim. Endi menga nozik ish yuklayapsiz-da aka. Sen pixini yorgan ayolsan. Sen hal qila olmaydigan masalani o'zi yo'q, ishla mana buni. Bor, tez hal qilib kel. Hop aka, kerak bo'lsa Go'rko bilan ham gaplashaman. Bor, tezlash, tezlash. Mana Bo'ldi, bor. kelyapman, bo'ldi ketdim. Mana. Zulayho, Opa, Zulayho. O'zingga Habib keldingmi? sizni uyingizda men nima qilyapman? Ma'mur olib keldi seni. Ma'mur? Ha. U sen uchun, muhabbatinglar uchun kurashyapti. Qanaqa muhabbat? Axir men erli ayol bo'lsam, Ey Xudoyim, seni qanaqa yashayotganingni butun qishloq biladi, Zulayho. Bunda o'zingni ham o'ylasang-chi? Bilmayman. Nima qilasizlar, nima qo'yasizlar bilmayman, qizim, lekin ma'mur bilan yashashinglar kerak. Ma'mur bilan oila qilishing kerak. opa, meni boshimda erim bor. O'sha seni bir tinga olmaydigan eringmi? Siz bilmaysiz. U odamni qahri qattiq. Onamga ziyon yetkazishi mumkin. Agar onamga biron narsa bo'lsa, men qanday yashayman? Shundoq ham bechora onam meni deb qancha azob chekdilar. Bo'ldi. Ular ham tinch yashashlari kerak. Bilaman, qizim. Hammamiz ham onamizni o'ylaymiz. Lekin o'zingchi, o'zingni olovga otasanmi? Ha. Onam uchun har qanaqa qiyinchilikka chidayman. Faqat bechora onam men uchun iztirob chekmasalar bo'ldi. Onamni ham tinch yashashga haqqilari bor-ku. Qizim, lekin odam bundoq o'zini ham o'ylashi kerak-ku. O'yladim. O'zimni o'ylab sharmanda bo'ldim. Homilador bo'ldim. Bolam bechora muddatidan oldin dunyoga keldi. Men bechora bolamni o'z qo'llarim bilan kimsasiz joyga tashlab keldim. Aslida bilasizmi? Men o'z farzandini qotiliman. O'zi aslida muddatdan avval tug'ilgan bolani yashab ketish qiyin. Uni ustiga seniki o'g'il bola ekan. Opa, men juda ham yomon insonman.
ana shu yomonliklarimga yarasha jazoimni olishim kerak. Bo'ldi qiyin. Qizim, muncha o'zingga azob berasan-a? Men shunga loyiqman. Ha, opa. Men erim yo'qligimni bilib qolmasdan tezroq uyimga ketishim kerak. O'tir. Qizim, hech qayerga ketmaysan. Ma'murni kutishing shart. Tushundingmi? Ketmaysan. Bo'ldi, tamom. Opa. Opa, men Iltimos. Jon qizim. Gapimga quloq sol. Ma'murni kutishimiz shart. opa. Yaxshimisan, Dugo? Ha, degan. Rahmat. O'zing yaxshimisan? Senga yoshgina qizni topib berdim. To'y qilding. Ha, o'shandan beri yo'q bo'lib ketding, ha? Qani dugonachilik? Qani? Endi meni ham ishlarim ko'p. Bekorchi emasman. Unaqa qilma, o'rtoq. Unaqa oqibatni uzib yorma. Mayli. Xo'p, menga qara. Bizni kelinni yigiti o'lganmidi? Bilmasam. Nimaga bilmayman deysan? Ha, o'tgan safar o'lgan deganding-ku? Ha, bilmadim deyapman-ku. Sen hamma narsani bilasan, lekin yashiryapsan-a? Dugona. Bizni qishlog'imizda mushuklar ham tekinga oftobga chiqmaydi. Ha, seni darding pul. Nafaqat meni. Butun dunyo odamlarini dardi mullajiringda. Kimga ham cho'ntagini qappaytirib yurish yoqmaydi deysan. Ma, ushla. Ana bu boshqa gap. Endi gapir. Yigit o'lganmi? Yo'q, tirik. Nima? Tirik? Ha, xorijdan qaytib keldi. Ha, menga o'ldi deganding-ku. Bitta men emas, butun qishloq o'ldi deb o'ylagan. Tobutini ham ko'mgandik, aza tutgandik. Vaholanki anglashilmovchilik bo'lgan ekan. Kelib turibdi-da, ko'rmaysanmi? Hozir qayerda u? U yoqda, bu yoqda takasaltang bo'lib yuribdi-da. Menga qara. Bizni kelin yo'q bo'lib qoldi. Sharmanda. Yigiti bilan qochib ketdimikin-a? Voy, nega boy akamni tashlab qochib ketadi? Akangni badfe'li hammaga ma'lum. Sen ham hoynahoy ilondek chaqqandursan. Ha, bechora qiz to'yib ketganidan ketib qolgandir-da. Nimasi bechora uni? Xullas, bizni kelinni qayerdaligini topishimiz kerak. Sen nimanidir sezsang menga xabar ber. Sengami? Ha, menga? Menmi? Ha? Senga pul berib o'rgatib qo'ydim-da, a? Ma, ushla. Bo'ldi, dugona. Nimani ko'rsam, senga yetkazaman. Menga qara, uyga kirmasdan mahallada o'tirsang ham bo'ladi. Hamma yerga ko'z quloqingni tashab qo'ygin. Mayli. Mayli, men ketdim. Xabar bo'lsa, ayt. Bo'pti, hushyor bo'l. Voy. Voy. Bu Zulayxoni deb ancha pul ishlab olyapman-ey. Endi nazoratni kuchaytirishim kerak. Falakda Zulayxo yulduzi bordir. Yerlik Zulayxoning ko'ngli sal tordir. O'jarlikdan saboq berar har kimga, uni suygan oshiq visolga zordir. Yusuf va Zulayxo dostoni aro. Ular aylangan joy bo'stonu alo. Shu bois ne yigit cho'kar tiz. Mening Zulayxoyimning ko'zlari shahlo. Bas qiling. Falakda Zulayxo yulduzi bordir. Kerak emas. Zulayxo sevgisi soxta Zulayxo. Sevganiga va'da berib, boshqasiga yor bo'lgan Zulayxo. Nimaga meni kutmading? Men va'dam ustidan chiqdim, lekin senchi? Biz birga bo'lamiz deb ahdlashgandik. Yoki nima? Shunchalik so'zingda turishing qiyinmi? Sizni deb butun qishloqqa sharmanda bo'ldim. Bechora onam bosh ko'tara olmay qoldilar.
Ana shu odamlarni gap so'zidan qutulish uchun erga tegdim. Meni tezda unutib a. Boshqasini rafiqasi bo'lishga shoshilibsan-da. U odam bilan o'rtamizda hech narsa bo'lmagan. Hatto qo'lini ham teqizmagan. Lekin siz bilan ham qolmayman. O'sha inson onamni boshiga musibat yog'diradi. Uni qarshisida o'zim turaman. Yo'q, sizni sog' qo'ymaydi. Sen uchun o'limga ham tayyorman. Bo'lmaydigan ishni ortidan yugurmang. Men sevgim uchun kurashaman. Chet elga ketamiz. Hozir mana shu ishlarni hal qilib yuribman. Yaxshi o'tir. Shoshmang. Aka, sharmanda bo'ldik. Nima bo'ldi? Aniqladingmi? Xotini sevgani bilan qochib ketibdi. Nima? Uni o'lgan degandik-ku. Voy, o'lib ketganda xotirjam bo'lardik, hozir tirik ekan. Tirik degan? Ha, tirik. Unda demak o'sha yigit bilan uchrashib yurgan ekanda. Qanaqasiga uchrashadi? Kuni bilan uyda bo'lgan bo'lsa. Onasini uyiga borganda o'shani oldiga qochib ketgan. Bu ishda onasini qo'li bormi? Ha. Qizi jasoratli emas. Demak, onasi ko'maklashgan. Voy, muxbir. Men bilan o'yin o'ynash qanaqa bo'lishligini ko'rsatib qo'yaman. Aka, hech birini ayamang. Rahim qilib o'tirmang, aka. Rahim qilmang. Voy. Ha, pulini olganimdan keyin ishini halollab qilishim kerak endi. Abbo. Mahallada Zamira Isqivar degan nom olsam-a? Qancha pul ishlab olsam bo'ladi? Voy. Habibani uyidan ma'mur chiqyaptimi? Bularni o'rtasida nimadir bor. Borib, tezroq aniqlashim kerak. Kalavani uchi aniq shu yerda, ko'nglim sezib turibdi. Qo'shni-yu! Habibaxon! Voy, assalomu alaykum. Birdamisiz, yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Tuzaymisiz? Voy, bostirib kiyurasiz. Voy, men eshitmaganingizdan keyin nima qilay? Qo'shnijon, nima qilay? Siz bilan bir gap sotay dedim-da. Voy, boshqa kun sotsak bo'lmaydimi? Hozir o'sa ham ishim ko'p. Voy, keyin qilarsiz, shu ishingizga qiron ketdimi, ha? Bilasiz-ku, qolgan ishga qor yog'ar deydi. Ey, xavotir olmang. Hali qish kelishiga ancha bor. Qor ham yog'maydi, yomg'ir ham yog'maydi. Xavotir olmang. Hali yuzga chiqarman. Menga qarang. Muhim gap bilan chiqdim. Keyin hal qilib bo'lmaydi buni. Obbo, bo'pti, gapiring. Qanaqa gap? Ma'mur bilan Zulayho qochib ketganmish. Dugonamni akasi oyog'ini qo'liga olib xotinini izlab yuribdi. Bilasiz, qo'li uzun. Agar mobodosiga kimnidir uydan chiqib qolsa, bu qiz ayab o'tirmaydi. Ey xudoyim, nima qiladi? Ey, soq qo'ymaydi. Xotinini olib qochib ketadi, yashirib qo'yadi, soq qo'yadimi? Agar kim yashirgan bo'lsa ham urdi xudo, qo'shni. Voy, nima bo'ldi? Yuragingiz yomon bo'lib qoldimi? Menga qarang. Uyingizga boravering. Keyin gaplashamiz, a? Uyimda nozik mehmonim bor edi. Turing. Ishingizni qiling, boring. Iltimos. Boring hozir. Shoshmang, telefonimni olay. Menga qarang. Xafa bo'ldim. Nega itarib chiqarasiz? Chiqing desam chiqaverardim. Haydamang uyingizdan. Haydamang-e. Tavba qildim, ey. Mana yelkalarim ko'karib ketdi, noinsof. Qanaqa qo'shnisiz? Tavba qildim. Tavba. Uyingga boshingdan qolsin. Ey xudoyim. To'g'ri bo'lsa tinch qo'ymaydi dedim. Endi nima qilaman? Ha, dugona nima gap? Menimcha, keliningni topdim. Aniqmi? Ko'nglim sezyapti. Voy, menga isbot kerak. Voy, nimaga cho'zilasan?
Nimaga menga ishonmaysan? Men hamisha sezgilarim rost chiqqan. Ma'muram tinmay o'sha uydan kirib chiqib turibdi. Qayerda? Voy tezroq shu ish bitsin, akam quturib ketyapti. Habibani uyidan. Uni uyi qayerda? Bunday borganingda u 1, 2, 3-darvoza. Allaqo'sha uyimi? Ha. Menga qara. Faqat meni aytganimni aytmagin. Uy, sen bilan nima ishim bor? Baribir qo'shnimiz ko'z-ko'zga tushadi-da. Ha, bo'pti. Shu ishni men tezroq hal qilay. Bo'pti, bor. Bu qiz qayerda yuribdi? Zulayho! Qani qizing? Bilmayman. Qayerga yashirding? Bilmayman. Aytdim-ku, u Sevgali bilan qochirib yubordingmi? yo'q. Qizim aylanishga deb chiqqanicha haligacha yo'q. Qizing sevgali bilan qochib ketibdi. Bo'lishi mumkin emas. Menga aytardi. Aytardi? Homilador bo'lganini ham aytganmidi? Ha? Yuzsiz qizingni nomini oqlab oldim. Endi qayerga gumdon bo'ladi? Meni qizim qochib ketmaydi. Topib ber. Yaxshilikcha topib ber. Bo'lmasam mana shu uying bilan qo'shib o'zingni yondirib yuboraman. Bo'l. Men senga aytyapman, bo'l top. Turma bu yerda. Ha. Balki o'zing yashirgandirsan, ha? Qo'shmachilik qildingmi? Qani, endi o'zingdan ko'r. Zulayho! Zulayho! Qayerdasan? Yo'qacha agar topsam o'ldir. Qizim, senga shu odamni ravo ko'rdimmi? Shu yerdasan. Bilib turibman. Chiq deyapman. Qayerdasan? Men seni hozir baribir topaman. Qizing hech qayerda yo'q. Endi yerni tagidan bo'lsa ham topaman. Hozir kelib qolar. Ha, keladi. Kelib qolar. Sen kutaver. Men kutmayman. Aka. Ha, Zulayxoni topdim. qayerda ekan? Narigi mahallada ekan. Sen uyingga boraver. Voy, Men o'zim nega? hal qilaman. Siz bilan boraman. Kerak emas. Aka. Zulayho, Men onamdan qo'rqyapman. sen ana izlab yuribdi. Buni bilmaysiz. Agar meni topsa men tomon bo'laman. O'rtog'im mashinasini gaplashib qo'ydim. Kecham tushdi. Shaharga ketamiz. Vahshiylar tunda ov qilishadi. Yo'q. Bu ishimiz noto'g'ri. Seni hamma men bilan qochgan deb o'ylayapti. Axir men siz bilan qochmadim-ku. Odamlar shunaqa deb o'ylayapti, odamlar. Men onamni ko'rishim kerak. Ketishimizdan oldin xayrlashasan. O'ynim g'ash. Biron bir falokat yuz bersa-chi? Hech narsa bo'lmaydi. Kech tushdi. Ayni vaqt hozir ketishimiz. Hammasi yaxshi bo'lsin. Men juda ham qo'rqib ketyapman. Xavotir olma, senga hech narsa bo'lmaydi. Ov payti keldi. Sen meni kutib tur. Men qaytaman. Habib opa chiqyapti shekilli. Ha? Ko'ngling yoshini tusab qoldimi? Unga yaqinlashma.
Nima gapingiz bo'lsa mana menga ayting. Zulayxon aybi yo'q. Meni o'zim unab qochdim. Sen hali meni xotinimni olib qochib berdingmi? Biz ahdlashganmiz. Ey bola, men tupurdim. 'O'tmishda qoldi. Zulayxo homilador. Nima? Qornida meni bolamni olib yuribdi. Shu gap rostmi? Sen menga boshqacha gapirganding. Yo'q, Ha? yo'q. O'zidan Yolg'on. siponi yoqqaniga gaplariga ishondingmi? Qani? Iltimos. Qani onasi? Oldimga tush. Bolamizni rosa sarson qilding. U bechora ham eson-omon tug'ilsin. Yuring endi. Yo'q, yolg'on. Ay xudoyim. Senga aytyapman, oldimga tush. Yur, yur. Tosh oldimga. Yo'q, iltimos. Iltimos qo'yib yuboring. Yo'q, qo'yib yuboring. Zulayxo. Iltimos. O'zi yolg'iz yashasa, shuncha azob ko'rdi bechora. Hozir nimadir desam, o'lib qolsa-ya, men sababchi bo'lib qolaman yana. Qo'yib yuboring. Nega yolg'on gapirdingiz? Nega uni aldadingiz? Qo'yib yuboring. Meni tashlab ketishlariga yo'l qo'ymayman, tushundingmi? Iltimos. Bugundan boshlab uydan bir qadam ham chiqmaysan. Agar uyimdan chiqsang, o'zim o'ldiraman. Qo'yib yuboring dedim. Nega qochding? Nima? Siz bilan yashashim kerakmidi? Uch taloqsan. Sen bola meni gaplarimni eshit. Zulayxoga qo'lim uchini ham tegizganim yo'q. U pok. Uni javobini berdim. Mana buni ol. Zulayxo bilan to'yingga ishlatasan. Haqqimga duo qilsanglar bo'ldi. Baxtli bo'l, so'ngan gul. Va nihoyat senga yetishaman.
voy xudoyim, uydamisiz? Uydaman. Sharifa, judayam yomon ish bo'ldi. Nima bo'ldi? Zulayxoni eri keldi. Uyda yashirib o'tirgandim. Iltimos qilgandi ma'mur. Yoshlar birga bo'lsin deb yordam berayotgandim. Qizim siznikidamidi? Ha, meni uyimda edi. Nimaga shuni menga aytmaysiz, Habiba? Ma'mur iltimos opa hech kimga aytmang degandi. Shuning uchun indamagandim. Axir men onasiman-ku. Qizimni qayerdaligini bilishim kerak-ku. Ikkala yosh baxtli bo'lsin degandim. Mayli, qo'ying. O'tgan ish o'tdi. Zulayxoni eri kelib olib ketdi. Nima? Eri bilib qoldimi? Bilib qopti. Zulayxoni bir narsa qilib qo'ymasin. Voy, qo'shni, nimaga bunaqa gaplarni endi aytyapsiz? Mengina o'lgur qizimni yovuz johil odamga berib qo'yibman. Iltimos Sharifa, qizingizni qutqaring. Bo'lmasa qizingizdan ayrilib qolasiz. Uyga olib ketgan bo'lsa kerak. Uyiga olib ketgan bo'lsa kerak. Bo'pti, men ketdim. Men bora qolay. Men boraymi birga? Yo'q, o'zim boraman. Bechora onaga ham qiyin bo'ldi-ya. Ey xudoyim. Kim bor? Kim bor deyapman? Nozima, Ha, hozir. Nozima deyapman. Voy, hozir. Tinchlikmi? Namuncha baqirasiz. Qizim, Sizga nima kerak? qizim kerak. Qizim qani? Qizingiz bu yerda yashamaydi-ku. Akam, sizni qizingiz bilan ko'rishishni taqiqlab qo'ygan. Nima? Bu nima deganingiz? O'z qizimni ko'ra olmaymanmi? Erini uyiga bordim, yo'q qizim. Bu yerda hech kim yo'q. Iltimos qizimni beringlar. Axir men onasiman. Qizimni ko'rishga haqqim bor. Qizingiz meni uyimda nima qiladi? Meni mahallamda sharlaqlik qilmang. Yo'qoling bu yerda. Yo'q, hech qayerga ketmayman. Qizim bilan ketaman. Tushingizdami? Yo'q, o'ngimda. Qoching. Qoching yo'limdan. Ey, yo'qoling. Haddingizni biling. Nimaga meni uyimga bostirib kirib kelasiz? Ko'nglim sezib turibdi. Ichkarida qizimni berkitib qo'ygansizlar. Qizimni olib ketaman, beringlar qizimni. Ey, nima Yo'limdan qilyapsiz? qoch. Ey, Qoch boring. dedim. Yo'qoling naryoqqa. Qaytdingmi bu yerga? Ochinglar eshikni. Qanaqa odamsizlar? Ke kuyov bola. Assalomu alaykum. Akangizmi? Ha, to'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Yarashdi. Hay, qani? Qani? Hey! Ana kir. Rahmat. Kirsam bo'ladimi? Boraman. To'ylar muborak bo'lsin, opa. To'ylar muborak bo'lsin. Yo'jora puldan cho'zing. Qani? Mana opa. Hey, To'ylar muborak bo'lsin. Ha, qutlug' bo'lsin. qo'shni. Chimilliq ekanda. Voy, chimildiqqa kiradigan holi qopdimi? Hey, o'lmang, shu yerda ham chaqib olasiz. Yuring, Sharifaga qarashaylik. Ha?
seni baxtli qilaman. Umrimni oxirigacha. Gulim.